Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbirda yana bir jinoiy holatga chek qo'yildi. Xususan Andijon shahrida yashovchi fuqaro boshqa bir fuqaroga Andijon shahrining Bo'ston dahasida joylashgan 1 gektar 20 sotix yer maydonining hujjatlari noqonuniy ravishda o'zlashtirilganligi bo'yicha huquqni muhofaza qiluvchi organlarga ariza bilan murojaat qilganligini aytib qo'rqitib, agar 10 ming AQSh dollari bersa, mansabdor tanishlari orqali qilgan arizasini inobatsiz qoldirishini ma'lum qilgan. Joriy yilning 29-iyul kuni fuqaro ushbu talab qilingan 10 ming AQSh dollarini tovlamachilik yo'li bilan olgan vaqtda tadbir ishtirokchilari tomonidan ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda barcha fuqarolarimizni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasida ko'rsatib o'tilgan tovlamachilik jinoyatini sodir etish 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi mumkinligidan ogoh bo'lishga chaqiramiz.